dastlabkiga sizlar chiqib ketyapti xolosa. Assalomu alaykum, hoji yaxshimisiz? Ikkita. Bitta Avlikov, bitta Greenford. Ketdi. Vijin xullas. Assalomu alaykum, Sanjarbek Uskanan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning juma kuni. Hammaga jumaiya muborak bo'lsin. 31 may 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchoy mahallasidamiz. Ya'niki Hamidulloh ukamizning xonadonidan kelganmiz. Hurmatiga ko'ra nasl bo'lib qoladimiz bor. Shular haqida chiroyli qabzot qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qisanglar. Sadirbek chaqirib yuboring. Siz biz kirgizib olayotgan videolarimizni sizlardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatiga ko'ra mollar ko'ryapsizlar. Xudo xolasa Hamidullohni o'zingizlar bilasan, narxlar chiroyli qo'yib berishadi. Ekranga nomer yozib qo'yamiz. Qo'yiladigan nomerda WhatsApp, Telegram bor. Undan tashqari biz Telegram kanalimiz bor. Sanjarbek Uzlov nomlangan. O'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, ukamiz uy manzil lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Lokatsiya bo'lib kelaverasizlar. Lokatsiyada qiyinchilik bo'lmaydi. Lokatsiya to'g'ri oladi. Faqat siz lokatsiyani tanlashda adashmasangiz bo'ldi. Shunda akamizdan yuralashmaymiz. Syomkamiz boshladi. Hamidulloh Jahonaga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qachon emasmi? Yaxshi bo'lsiz, yaxshi, rahmat aka. Ishlab bo'lyaptimi? Hamidulloh. Sekin. Buqalar soni nechta? 25 dona ekan, xudo. 25 bosh. Hozir 2 bosh chiqib ketdi. Ha, ba'da yana 2 bosh hozir Anjonga chiqib ketadi. Ular chiqib ketadi. Ha, ikkalasi sotildi. Ikkalasi ular ham. Bo'ldi. Sotilganlar endi qolib qolgan. Aha. Egalari video rasm olib ketgan, ha? Yo, ular sotilganmi? Yo, egalari kelib olib ketishgan. Bo'ldi. Ba'da 25 bosh molimiz bo'lsan, jon. Kechki salqinda chiqarasan hammasini? Aha. Hozir endi hurmatli yigitlar, mana bunaqa narsa ertalab kelib so'yib mol olsangiz ham iloji bo'lsa kechpaysiz. Salqinda chiqarishyapti. O'shani inobatga olib qo'yinglar. Nega molim chiqarmayapsan? Nega unaqa bo'lyapti? Nega bunaqa bo'lyapti? Degan savol javoblar. Bo'lmasam bo'laveradi degan umiddamiz. Xudo xolisa hozir keyin hammasini ko'rsatib boramiz. Videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya qilamiz hurmatli yigitlar. Pullar aka, bugun vashim bomba bo'ladi. Nima deysiz? Pullarni vashim bonus qilib yuboraman bugun. Bo'ldi, xudo xolisa. Joy bo'shatishga Sanjarxon aka mol kelyapti. Narxlar o'ta arzon, xudo xolisa. Hay, hamma ma'lumot beriladi video davomida. Siz savollaringizga javob olasiz, xudo xolasa. Hamidulloh 25 daga juda chiroyli narx qo'yib beramiz. Bitta narxni yuvandirib berasiz, xursand bo'lamiz. Xudo xolasa aka, buni mana shu xolasa, mana shu bitta to'pi. Mana mana shu bitta to'p, boshqa molimiz yo'q aka. Mana 25 dona molimiz. Ketdi bo'lmasam, Hamidulloh nima deysiz mollarga? Aka, aka bugun 8 million so'mdan 13 million so'mgacha narx qo'yamiz aka mollarni. 8 million so'mdan 13 million so'mga. 13 million so'mga. 13 millionli mollar sana o'ylar. Ana shu ola, mana avlikullarimiz, mana sarflarimiz. Yo'q, mana Mickey Mouse'larimiz bor, ana shular aka. Haydan sotdir biz. 8 milliondan nechta mol qilib beramiz? 8 milliondan 2 dona mol qilib beraman aka. Mana bittasi. Bittasi bu. Bittasi mana u uyda ketyapti, ana shisi. U narginisi. Aha. Bo'ldi. Keyin aka 10 milliondan, xo'p. 10 milliondan aka 15 ta mol chiqarib beraman. 15 ta 10 million so'mdan 15 ta mol chiqarib beraman. 150 million so'mga. Aha, 15 ta. Ular ham qaysidan? Ular ham bor. Aka mana shular aka. Mana. Ular ham qaysi? Mana mana shular, mana. Bo'ldi. Mana shu Greenfordlar, mana qora gibridlarimiz, mana Avlikovlar mana mana shularimiz 10 million so'mdan chiqarib beraveraman. Bo'ldi. Yana kelishadigan joyi. 13 million nechta ta misol uchun? 13 million mol, 13 million bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5, 6 dona aka 13 ta. 13 kami bor, kami kam bor. Aytilgan narxlar kami kam bor. Xudo xolasa bugun bularimizda 10 million so'mdan aka. Aha. Xudo xolasa. Onlar ko'rsatib qo'yadi, mana shu kattalar. 6 dona katta bor o'zi, mana bittasi, mana shu jahon. Bittasi bu, bittasi 10 nadigin turibdi. Mana 3 ta ketyapti o'zi mana. Nadir ketyapti ular. Xudo xolasa. Qolgan molimiz aka 10 million so'mdan vijin ketaveradi. Buni yeb ketaveradi. Ha, 10 million. Agar yo'q, men 25 dan hammasini bir joyga olaman desa aka, mana shu qiziq bizga. Ha, 25 dan bir joyga men Hamidulloh qoldi deydigan bo'lsa, aka 10 million 800 millioni uygacha yetib boraveradi. 10 million 800 danmi? 10 million 800. Ha, hammasi bir joyga 25 dagi. Eshitdinglar-da, hurmatli yigitlar, sizlarga tavsiya qilardim. Agar mobodo hisobingiz chiqib qolsa, 25 boshni bir yega olasiz aka. 25 boshni 2 dona kichkinasi bor xolos aka, 8 million biz 2 dona qolgan aka, hammasi uni tepasida 10 million molimiz aka. Buni ko'm, men ham gapiray. Bo'ldi aka. Maylimi? Agar mobodo hurmatli yigitlar hisobingiz chiqib qolsa, das 10 million 800 ming so'mdan. O'tib beraman. Hozir bitta so'rash bo'ladi. Endi baribir siz ham kutgan bo'lsangiz kerak, hurmatli yigitlar. 10 million 800 ming so'm oxirgi narxi yo chiqchasi bormi? Bor aka. Bor. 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 Ozginasi bor ekan. 10.5 ustiga chiqqan odamga ketaveradi aka. A, demak 10.5 million so'mning ustiga chiqqan odamga ketaveradi 25. Lekin eng oxiri qotgani 10.5 ha? Ha, eng qotgani oxiri 10.5 ekan. Bo'ldi.
Uyo ona qancha chiqadi, qancha o'zingizni yo'ming. 6 tadan tashqari qolgan nechta bola? 25 ta bo'lsa 6 tadan tashqari 19 tani olaman desa aka. Aha. U ham ketaveradi aka 10 million so'mdan aka. 10 million so'mdan? 10 million so'mdan ketaveradi. Bo'ldi. Agar mabodo hurmatli yigitlar eshityapsizlar-da, agar 6 ta kattasi qoladigan bo'lsa 10 million so'mdan 19 tasi ketaveradi. Dastlabki xizmatlarimiz qanaqa bo'ladi? Dastlabki xizmatlarimiz aka Vesprotning aka dastlabki xizmatlarimiz bor. Aha. Endi aka bitta ikkitaga ham iloji boricha mashg'ulotlarimiz bor aka, kelishing, hozir chiqarib beramiz. Asosan endi bir 3 ta olsa aka sira chiqib ketaveradi aka. 3 ta olsa. Ha, endi kichkina mashinaga yuklatib 3 ta olsa sira chiqib ketadi. Endi bitta yarim ta bo'lib qolsa bir kun, ikki kun ajdan yo'q qoladi aka endi. Mana kutish bo'lib qoladi. Sababi hurmatli yigitlar, misol uchun siz voha tomonidan bo'libdi bitta molni olsangiz, bitta molni o'zini chiqarib olishchi. Umuman mantiqqa, matematikaga to'g'ri kelmay qolar, o'shani hisobga olib qo'yinglar hurmatli yigitlar. Lekin yetib boradi endi 5-3-4 kun nari berisi bilan aka, lekin. Bitta narsa, sizni pulingizni olgandan hech kim yeb ketmaydi. Agar unaqa bozorda bo'lishi mumkin, loyim bo'lmasin, lekin uydan chiqilyaptimi? Uydan chiqayotgan narsaga behijolat, loyim unaqa narsa bo'lmasin. Na, xohlasa bo'lmaydi-mi? Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi, xohlasa aka. Nima mollarni yaxshi olib qo'yasiz aka. Ya men 6 tasini olaman desam, uni 6 ta kattan. Aka 12 million ustiga chiqsa aka bulardan beraveraman. 12 million ustiga. 12 million ustiga chiqsa, shu 6 ta kattan aka, 12 million ustiga chiqqan 6 ta senga. 12 million 100 ming so'mdan ketaveradi ekan-da. Ketaveradi aka, kelib kecha. Unaqa 13-13 yo'q aka, ketaveradi. Ketdi aka. Chunki qo'l bo'shashib yana 100 ta olim kelyapti aka. Bo'ldi. O'shanga joy bo'shash. Eshityapsizlar, hurmatli yigitlar, joy bo'shatishga bunaqa narsa kamdan kam bo'ladi. O'z ko'p aytaman. Rahnavoni tushirishdi maqsad joy bo'shatishga dasillatib bunaqa paytda imkoniyatdan foydalanish kerak. Mollarimiz yaxshi, xudo xolasa, narxlari ham, sifatlari ham yaxshi, xudo. Bolni ko'rikdan o'tib bo'ldi. Ha, ko'rikdan xudo xolasa aka, bu yerni hammalarni ko'rib. Tanchingiz ko'zi jichcha og'rib. Ha, yo'q, uni ko'zini aka suzishib, ko'zini o'yib olibdi aka uni. Bitta bir ko'zi yo'q o'zi. Tanovramning bir ko'zi yo'q aka uni. Qolganlari xudo xolasa sog'lom, mana ko'z birtasining o'zi oqqan yoki oqsagan boshqa narsasi yo'q, xudo xolasa mollarimizda. Bo'ldi. Badanlari yaxshi ekan. Mana shu mollarim ketaveradi 10 million so'mdan sen jahon. 10 million. Mana shu mollarim ketaveradi mana. Mana shu katta greenfortlar. Lekin yeyishi zo'r-a? Yeyishi zo'r aka, donalar mo'mma. Lekin yeyishi zo'r. Yeyishi zo'r bo'lsa bo'ldi bizga. Yeyishi zo'r aka. Qolgan joyi sog' bo'lsa. Xudo xolasa aka, chiroylab yetkizib, xudo xolasa bu narsalarimizni yetkazib beramiz, xudo inshaalloh. Xudo xolasa. Qarang, hamdulloh, mana bunaqa narsada keladi. 25 ta emas, 30 ta deb bo'laveramiz. 12 tasini olmoqchiman deb qo'ysachi. Aka 10 million egam deylik, uni ichiga masalan 6 ta katta kirib qolib, 25 tani ichiga 12 tasi, 15 tasi, 10 tasini olaman desa aka, unisi ham kelishaveramiz aka. Men ketaveradi. Men kelishaveradi aka, muammo yo'q aka. Chiroyli qilib chiqarib beraman aka, xudo xohlasa. Narxlarini aka, muammo. Bittasi shu o'zapti, bitta qaytarib bering menga. Bo'ldi. Kel Sardarbek. Zo'r bo'ladi. Minik. Niki. Hozir ikkita ketdi-yu. Aha. So'ramayapman, qayerga ketdi ular? O'zimiz Qo'qonga ketdi aka. Ketdi shahar o'ziga? Ha, Qo'qon shahriga ketdi. Mana ikkalasi Andijon Chinobodga ketdi aka bular hozir. Andijon Chinobodga bu ikkalasi. Telefonlar Andijon Chinobodga. Narga ikkita damazda chiqib ketgan hozir u nimaga ekan? Qo'qon shahriga ekan, hurmatli yigitlar. Qo'qon shahar. Mikrofoningiz bor, shuni chalmang. Bu yoqda navshinda o'tirgan odamga g'alati eshitiladi-da. Mana mollar. Musofirlar nafshinda ko'radi-yu, tikib aytiladi. Aha. O'sha paytda desangiz, xuniga eshitilib qoladi. Onlayn savdolarim bor. Uka menga mana qoldir desa, aka o'shaning uchun 10 million mana desa, aka menga mana olaman desa ham, bu ham 10 million so'mdan ketaveradi. Ketaveradi. 6 tagan tashqari aka menga 10 million mol chiqarib beraman desa, aka tanlayveramiz aka, syomkasini tashlab beramiz, yaqqan uyga boraveradi inshaalloh, yetkazib beramiz davom qilib. Bo'ldi. Eshitdinglar-a? 2 ta 8 million molimiz bor lekin, aniq aka. Bo'ldi. 2 ta 8 million so'mlik molda. Va xolosa, birinchi bor sotiladi-da mol. To'g'ri. Men simka qilib telefonimni olib qo'ying. Chunki telefon qilsa sotilib ketdi desangiz, mavoda ishonmaydi-da kimdir. To'g'ri, to'ppa-to'g'ri aka. Balki 2 minutda sotiladi, balki 1 minutda sotilishi mumkin. To'ppa-to'g'ri. Yoki men hozir simkani qilib qo'yib ketdim, 2 soatdan keyin video chiqadi-da. 1-2 soat uzoq bo'lsa 3 soatdir. Zo'r ketsa yarim soatdir. Meni ketishimi orqamdan bittasiga 8 million 2 ta molni olib ketib qolsa misol uchun-da. To'g'ri, to'g'ri. Yolg'on bo'lib qolishi mumkin. To'g'ri bo'ldi, sen qayerga ketdi? Uning nomini olib qo'ying, aka. Prosta jichcha mashinaga 5-10 minut vaqtingiz olishadi. Iltimos, siz hamma musulmon tushunishadi.
Bo'ldi aka. Lekin shunaqa vaziyatlar ham bo'lyapti-da. Bo'lyapti, to'g'rimi? Hali yolg'onchiga chiqarib qo'yishadi-da. Endi u masalan sotir, kerak bo'lsa aytganingiz 5 minutda sotilib ketadi, video 3 soatdan chiqadi. Hisob qilmaydi-da, hozir chiqdi 5 minutdan deydi-da video. Uni odam kelaveradi bizaga chunki. Ba'zi paytda 4 soat, 5 soatdan chiqib qolishi mumkin. To'g'ri, odam kelishadi bizaga. Ba'zi paytda vaqt bo'lmay qoladi. Kerak bo'lsa aka 3 kundan keyin ham sotiladi bu mol. Holatga qarab aka, to'g'ri. Bu tomoni ham bor. O'shaning uchun hurmatli yuklar, to'g'ri tushuninglar. O'zim aytib ketay. Shunaqa gap. Hamidulloh, bugun narxlarni eshitib xursand bo'ldim. Xudo xolosa omadingiz bersin. Loyim bunaqa mollardan ko'proq mana shunaqa yengil-yengilni qo'yib bering. Sen joy bo'shatish kerak. Unaqa tirib o'tirmayman. Kelgan odamni xudo xolosa mol bilan chiqaraveraman. Loyim har doim mana shunaqa joy bo'shatish kerak. Iloyim. Molis ko't tuzilmasan, bir-birini tirab kelaversan. Joy bo'shatish kerak. Aka, mana bunaqa naq qoldim. Har doim mana shunaqa yaxshi kayfiyatda chiqarib turish mana shu mollardan mana xudo xolosa 12 million 100 ming so'mning 6tasi ketyapti. Iloji bo'lsa kelib ko'rib oling. Agar bizga ishonmasangiz, kelib ko'rib olsangiz ham bo'ladi. Bilinglar, turishni qarang, baquvvat narsa. Onlayn savdo ham bo'ladi. Bor, bor, bor. Ketgan molni chiqarib beramiz aka, xudo xolosa kelgan kelgancha. Yaxshi, Hamidulloh, xursandman. Rahmat sizga. Sog' bo'lasiz. Sog' bo'ling. Ha. Salomat bo'ling. Rahmat.